Salom azizlarim, qalaysizlar, do'stlarimsizlar. Men Munisa, kanalimga xush kelibsiz. Bugun Riga aeroportidan Daniya aeroportiga uchamiz. Sayohatga ketyapman. Bu sayohatimni ko'rsataman. Qanaqa, nech pulga bilet oldim, 3 kunga nech pul, hotelga nech pul to'ladim. Alan bir sayohat qilib In the event of a loss of cabin pressure, oxygen masks will automatically drop from the panel above your head. If this happens, remain seated. Pull. Yeah. Here you go, she can send her a seat or something. Yeah. You're welcome. Thank you. You're welcome. Hi. Yevroda nech pul bo'ldi? Qorboboga o'xshar ekan-a? Mana shu yaxshi ko'chakan. Yetib keldik Danimarka. I think he's quite happy to have changed. Avtobusga onlayn ko'rgandik, tushunmadim. Shuning uchun eshik yonida to'lasa ham bo'lar ekan. It was nice of him to offer. Avtobusga kirishdan oldin bir kishiga 17. It's up here when I forget it. Bir kishiga 17 yevro. Aeroportdan avtobusi oralig'i 1 soatda. Shahar markaz. Hozir endi otelimizga joylashib, keyin yana chiqamiz. Shahar markazi, otelga to'g'ri yo'l. Bugun yomg'ir yoqqaniga quyosh ham chiqmadi. Oltidan keyin magazinlar yopilar ekan. Mana shu. Qoladigan joyimiz mana shu anaqaga hostelga joylashishimiz kerak. Hozir otelga narsalarimizni tashab, keyin ovqatlangancha qornim och qoldi chunki. Mana shu yerda rasmga tushsak bo'lar ekan, mana shu chiroyli joy ekan. Merdivendan şey edeceğiz. Merdiven. Hemen pastga mı? Hostelli yonida mana shunaqa joy.
hostelga keldik. Endi hostelga joylashib olsak. Bir kishiga necha pul to'ladim? Esimda yo'q. Thank you. Xonalarimizni nomeri, kartlarini oldik. 101. Nomeri qara 101. Birinchi anovi. 11. Tak 102. Ha. Qanday o'tsak? 2 kunga. 35 edi. Yo'q, 26 edi. 26 ga tushgan senga. Oday güzelmiş yani. Çok iyi. Kravat 1, kravat 2. Necha pulga tushdi o'shanda? Vallahi bilmiyorum. Xonamizga keldik. Internetda to'laganimda 1-2 kun kechqurunga qolyapmiz. 2 kecha kunga 26 Ücretsiz kahvaltı dahil. Kahvaltı dahil. 26 euro bir kunga. Buni ichida zavtraki yo'q. Men 34 to'laganman, ichida zavtragi bor. Ertaga zavtragini ko'ramiz. Agar zavtragi zo'r bo'lsa, Bir bakacağız ya ben kahvaltıyı. zavtragini ko'ramiz. Agar yaxshi bo'lsa, keyin bunga ham to'lab beraman. Lekin zavtrak mayda ikkita bilet berdi. Ha, bu 2 kunga. Evet. Evet. Bu bitta, bu 2 kun. Yaxshi. Hozir endi narsalarimizni tashlab ko'chani aylanamiz. Shunaqa bo'lyapti. 26 tushyapti bitta kravat. Bir kishiga. Banyo oz, tualet, vanna oz, hammasini ko'rsataman. Adını şey yapsana bir. Dan Otel Hostel. önerir misin bunları? Dan Hostel. İzleyiciler. Dan Hostel nomi. Hozir anaqasini ko'rsataman endi. Eğer gelirseniz Danimarka'ya Agar kelsangiz, Dan Hostel. nimaga turkcha gapiryapsiz? Miyasi error beryapti. Agar kelsanglar Danimarkaga, Aarhus shahriga kelsanglar, Dan Hostelda qolsanglar bo'ladi. Birinchi kun yashab ko'ramiz bu yerda. Benden tavsiye olsun. Tavsiya qilamiz hozir. Hozir tualet vannasini hozir ko'rsataman hozir qanaqa. Ichkari xonasida bu yuvinadigan joyi, dush. Tualet. Toza lekin. Toza. Hostel bo'lgani bilan, lekin toza joy ekan. Shahar markazida mana bunaqa suv o'tgan ekan, lekin suv toza emas. Lekin chiroyli. Shahar asosiy anaqa markaziy ko'chasi shu ekanda. Aarhus Garden. Bu ham otel bo'lishi kerak. Mana bu ko'chadagi shahar markazidagi villalar shunday tashab ketilgan, parkovniy joy. Anaqa qulflab, zanjirlab qilinmaganda qo'yib qo'yilgan shu. Zanjirlab, qulf anaqa qilib qo'yadi-yu. Zo'r, mana shisi zo'r ekan. Bu yerga mashina bilan mototsikl parkovka ruxsat yo'q, faqat beliylarniki ekan. Mana bu zo'r biznes ekan, zo'r.
pushti, anaqa odamni o'ziga tortadi. Birinchisi, ikkinchisi ichkarisida oshxonachasi nimalari bor ekan? Sendvich bilan anaqalari, ichimlik juz. Sendvich, har xil sendvich, avokadoli, tuna, baliq. İchimliklari, juz, milkshake, kofelari. Sovuq ichimliklar, issiq ichimliklar qilib qo'yibdi. Ana mashinani anaqasi zo'r. O'ziga tortadi. Pushti. Ha, zo'r ha, mana shu bizneschi. İchiga ikkita ishchi qo'yibdi. Ha. Bittasi issiq ovqatlar tayyorlasa, bittasi sovuq menimcha. Ovqatlanamiz shu street food. Mana bitta avtobuslarni joyi. Street food, studentlar, talabalar kiradigan arzon joyga keldik. O'rta. Narxlarni ko'ramiz hozir. Ichkarisi issiq ekan. Tashqari hozir kelganimizda unaqa sovumas edi. Hozir уже sovib ketdi. Ko'rganimda unaqangi deb o'ylamadim. Oddiy kafe desam, zo'r. Studentlarni kelsa bo'ladigan joyi, arzon joy. Hali narxlarni ko'rmadik, endi ko'ramiz. Boshqa burgerlarni ko'rdik, 10 euro, 15 euro boshqa joylarda ovqatlar narxi. Bu yerda hozir 5-6 eurolik. Eng uzog'i 8 eurolik bo'lsa yaxshi. Havo kelganimizda issiq edi, уже soat 7 dan keyin уже sovib ketdi. Sovishni boshlayapti. Chunki bugun yomg'ir ko'rsatilgan. Bu hafta bir hafta yomg'ir ko'rsatilgan havoda. Yomg'ir qanaqa? Tinmasdan yog'gani yo'q, ozgina nomiga yog'ib turibdi. Bu yaxshi. Kafe bar. Ko'ramiz hozir ichkarida. Issiq. Hidi zo'r, hidi kelib turibdi mana bularni. Margarita, pizza yoki anaqa aralash. Bitta oldin aylanib chiqamiz. Keyin qaror beramiz, qayerga kirib ovqatlansak, o'tirib ovqatlansak bo'ladi. Mana bunaqangi aralash salati, tovuqi. Keyin mana bunaqa menyular ham chiqarib qo'yibdi. Narxlari bu yerda ham xuddi shunaqa. Mana bunaqa salatlarni chiqarib qo'yibdi, burgerlar bor ekan. Соленьler, limonli solyonni. Limonni ham solyonnisi bor.
Gulkaramniki ko'rganman, bunikini ko'rganman. Muz limon salyonni. Olib ketish kerakmi? Xitoy ovqatlari ham. Xitoy ramyon. Har xil ovqatlar bor. Kung-funi ko'ramiz. Koreyskiy. Menyularni chiqarib qo'yibdi. Dak. Burgerlar. Dak. Burgerda Kars o'rtog'ingga o'xshar ekan. Kars. Pak yordam bergan. Qaysini kiramiz endi? Burgermi, dak itmi? Kung-fumi? Kung-fu nimalari bor ekan? Unaqa narsalari bor ekan. Sushi. Menu. Fish chips. Mana shuni yeyish kerak, fish chips. Rio. Fish and chips. O'shani yeb ko'rish kerak. Doner, Alman doneri. Berlin, Germaniya. Germaniya doneri. Betki qanaqa? Ha, Germaniyaniki. Bu qanaqa ekan? Hindimi? Hindi. Bu домашний ovqatga guruch ichida tovar. Hamma joyda aylanib, oxiri zakaz. Burger, chips, kartoshka frey. Narxlari. Bu Danimarka puli hisoblaganda hozir bilmayman necha pul yevroga bo'ladi. Yoqimli ishtaha. Keldik. Banan narxi 34 sent. Lidlda kapeyka. Lidlda narxlari arzon. Så det er jo indirekte. Jeg ved godt, at det ikke er. Lidldan suv, kola, biror narsa olamizda keyin xonaga kirib dam olamiz. Suv ham bitta bor ekan. Kechqurungi 9 nechi bo'ldi? 9:40. Shahar chiroyli, lekin qanaqadir dengizga yaqin joy bo'lgan ekanmi, balchiqda qanaqadir hidi bor ba'zi joylarga bunday o'tganda. Ovqatlandik, kechki narsalarni oldik. Endi ozgina yurish qilamiz. Danimarkga ham kelding ana. Danimarka deding.
9dan keyin hech kim chiqmas ekanda. Gullar parki bor-ku. Gulxane. Gulxane parki. Otelda bizni turgan hostelda 10 minutlik yo'l. 9:10 bo'ldi, lekin hali ham qorong'i bo'lgani yo'q, lekin ko'chada odam kam. Shahar toza, tinch. Chang yo'q. Havosi toza, chang yo'q. Avtobuslar 12gacha ishlasa kerak bu yerda ham. Qayerda? Ha, Hifi.